assalomu alaykum. Va nihoyat Italiya A seriyasining navbatdagi turida Roma ustozi Jose Mourinho Eldor Shomurodovni maydonga tushirdi. Udineseiga qarshi Udinese maydonida bo'lib o'tgan o'yinda Eldor Shomurodov har doimgidan ancha ilgari maydonga tashlandi. Ammo bugungi o'yinda Roma mag'lubiyatga uchradi. Bir narsani alohida ta'kidlab aytishimiz kerakki, Roma bisotidagi barcha hujumchilarni maydonga tashlagandan keyin Udinese qarshi hujumlardan unumli foydalanib qoldi. Biz uchun muhimi Eldor maydonda qariyb 20 daqiqa harakat qildi. Endi janob Mourinho Eldorni har o'yinda hech bo'lmaganda zaxiradan maydonga tushirib tursa, ishonamizki, bunga Eldor o'zining ajoyib gollari bilan albatta javob qaytaradi. Hurmatli muxlislar, kanalimga obuna bo'ling va fikrlaringizni kommentariyalarda qoldiring.